tushdi. Qalam ko'rishning ta'birlari. Tushda inson qalam ko'rsa yoki unga birov qalam bersa, bu hayotida ko'p ilm topishni bildiradi. Agarda inson tushida qalam bilan yaxshi narsalarni yozganini ko'rsa, bu yaxshilikni. Yomon narsalar yozgan bo'lsa, bu yomonlik bo'lishini anglatadi. Inson tushida qo'lidagi qalam sinib qolganini ko'rsa, bu ko'ngilsizlikka ishora bo'ladi. Tushida inson qalamlar ko'p ekanligini ko'rsa, bu kishining farzandlari va boyligi ko'p bo'lishini bildiradi. Agarda inson tushida qalamdon ko'rsa, bu badavlatlik va ulug'lik topishini bildiradi. Yana inson shunday tush ko'rishi bu davlatmand xotin olishini anglatadi. Inson tushida siyoh va qalam ko'rishi bu oilasida o'g'il tug'ilishiga ishora bo'ladi. Shuningdek, tushida inson qalam ko'rishi bu sahiylik va ezgulikka hamda dushman ustidan g'alaba qilishga ham dalil bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'ling va tush davrlari haqidagi roliklarimizni kuzatishda davom eting.